Mamlakatimizning eng olis hududlaridan biri Qo'ng'irot tumanida bir kunda 9ta ijtimoiy obyekt ochildi. Bu Orol bo'yi aholisi uchun yangi yilda munosib sovg'a bo'ldi. Ahamiyatlisi inshootlar ichida yoshlar uchun muhim o'rin tutuvchi yoshlar sayilgohi, yoshlar markazi va ma'naviyat va ma'rifat markazi ham bor. 2024-yil yurtimiz yoshlari uchun katta imkoniyatlar yili bo'lishi kutilmoqda. Davlatimiz rahbari xalqimizga yo'llagan yangi yil tabrigida yangi yilda ilm-fan, innovatsiya, IT singari sohalarda yashil va raqamli texnologiyalarni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratamiz deya ta'kidlab o'tdi. Kelajakka daxldor maqsadlarga erishish yo'lidagi amaliy harakatlar Orol bo'yida yangi yil shukuhi ila boshlanib ketdi. Qo'ng'irotda kuni kecha yoshlar sayilgohi va yoshlar markazining yangi binosi foydalanishga topshirildi. Bu tumandagi 32 mingdan artık yaşlar için hakiki bayram tuhfası oldu. Bu bizler yaşlar için belgen ülkenin imkaniyatının biri, yani bu payızlı oranında bizler talantlı yaşlar da izleyip tavıp, onların talantlarını yüzüge çıkarıp, onların öz içinde işleyip, hem de yaşların birbirine degen hürmetini asırıp, hem de birbirinin, hem de yaşlar da bir şeyge cemlegen halde, bir yetik kadarlarda təminliği için ülken bir hizmet ediyordu. 3,5 milyard so'mdan ortiq mablag' hisobidan qurilgan yangi binoda yoshlar uchun chet tillarini o'rganish, matematika, shaxmat, shashka va badiiy san'at singari 10ga yaqin to'garaklar mavjud. Yana bir fakt, tumandagi IT bo'yicha maxsus markazga qo'shimcha endilikda yoshlar markazida bu yo'nalishdagi to'garaklarning faoliyat boshlashi olis ovullardagi iste'dodlar uchun yana bir imkoniyat bo'ldi. IT tarafına qizg'aman ham, sol tarafı bo'yicha internetten yurib aratgan edim. Hazır yaşlar orayına köşkenimizden geyin. Bu yerde köplegen jetişkenliklerge erişimimizin imkaniyatlar jaratıp berildi. Mo'ynoqdan boshlangan madaniyat bugun Qo'ng'irotda jo'sh urmoqda. Aholi uchun yana bir sovg'a, ma'naviyat va ma'rifat maskanining yangi binosining foydalanishga topshirilishi bo'ldi. Maskanda aholining ma'naviy dunyoqarashini boyitish, ayniqsa yoshlar ongida milliy qadriyatlarimizga bo'lgan hurmat hissini shakllantirish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Prezidentimiz ruhiy og'artuvchilik tarovi boshqa tarovlarga qaraganda 10 qadam oldinda bo'luvi kerak deb aytib o'tgan. Ochilib o'tirgan ruhiy og'artuvchilik saroyimiz oldagi vaqtda yoshlarimiz bilan tig'iz bog'lanishda bo'lib, ularning jinoyatchilik ham huquq buzarliklarini oldini olish bo'yicha ugut-nasihat jumlalarini olib boradi. Shu kuni tumanda bir qator mahalla fuqarolar yig'inlarining yangi binolarining ham ochilish tadbirlari o'tkazildi. Masalan, Mingjarg'an va Turkiston mahalla binolari to'liq qayta rekonstruksiya qilingan bo'lsa, Talliq va Ajinyoz mahallalarining binosi yangidan qurildi. Bugun mahalla jinoyatchilikdan xoli, biznes va ijtimoiy imkoniyatlar maydoni. Shu bilan birga barcha masalalarga yechim markaziga aylangan. Prezidentimizga ulkan rahmat. Ovulimizning orayi qalaqa tenglashib qoldi desak ham bo'ladi. Svetler, ko'chalar, trotuarlar, eng chekka ovulning eng chetiga chekim yo'llar bordi. Eng chetga uylarga chekim vodoprovod bordi. Bu bizning ovul uchun ulkan jetishkanchilik. Yangi yil shukuhidagi Qo'ng'irot va umuman Qoraqalpog'istonning eng chekka hududidagi odamlar roziligi yo'lidagi bunday yangiliklar yangi yil falsafasini ifoda etib turibdi. Orol bolalarining quvonchi esa baxt manzarasining eng yorqin, eng samimiy tasviriga aylandi.